Birinchi farzandimga, bolajonim, sen meni ilk bor ona qilgan insonsan. Sen bilan har bir lahza birinchi marta edi. Har bir yig'i, kulgu, uyqusiz kechalar. Men yiqildim, qo'rqdim, ikkilandim, o'rgandim. Sen bilan birga o'sdim. Senga qarab o'zimni yangidan topdim, bolajonim. Ko'p yig'ladim, lekin pushaymon bo'lmadim, chunki sen mening ilk mukofotimsan. Ona bo'lish hikoyamdagi ilk sahifamsan. Yuragimni muhabbatga to'ldirgan bolajonim. Baxtimga har doim sog' salomat bo'lgin. Seni o'zidan-da ko'proq yaxshi ko'radigan onajoning. O'g'li bor onalar o'zini bu hayotda xavfsiz his qilar ekan. Baxtli ayolning birinchi farzandi o'g'il farzand bo'lar ekan. Sababi o'g'il onaga Ka'batulloh sovg'a qilar ekan. O'g'li borlar, davlatingizni asrang.